Olib beraman ikkalangga. Popkorn. A, yana мороженое ham olib kelaman. Faqat ayamga aytmagin, tushundingmi? Ha, alaykum assalom, yaxshi, rahmat. Anaqa anta singillarim kutib turadi, biz bemalol aylanveramiz, xo'p? Singillaringiz o'zi qolib ketmayaptimi ish Yo'q, ular mansiz bemalol Oyizga yetib qo'ymaydimi? Chaqma chaqarmasmi? Hech nima etmaydi. Siz hozir bir minut shu yerda turib turing, man hozir kelaman. Pepsi ichib, mana shu yerda maza qilib o'tiringlar. Hozir yetasiz shu gapni. Man shundoq bir minut kelaman hozir. Mana мороженое, mana popkorn, mana telefon qilmadilarmi? Yo'q. Yetib qo'ymalaring, a? Bo'ldi, keldim. Endi bemalol ertalabgacha gapirsangiz bo'ladi. To'shga ketib qolmaysizmi? Yo'q. Qani? Qani? Ayamga qilaylik. Alo, aya. Ana opam bizani tashlab ketib yubordi, ana qo'chqor akasi bilan. Qornimiz och, itday zo'rg'a o'tiribmiz, suv ham berib ketmadi. Aylangan olib chiqaman deb adashtirib ketdi bizani.